koyacağın kurin bastına kurin. Et bolu yarışkan şahsına kurin. Onge mehir birin, şodliklar birin. Bu biznin konçular, büyük konçular. Ular da en büyük parça hızlatcan. Mehnat kaç zabardast, botır ve uktan. Birisi akamdır, birisi ukam. Bu biznin konçular, büyük konçular. Azza uza udan, çocuğmazın xor. Halol mehnat kılıp, yaşar bahtiyar. Arzu xahar işte, yurtka madatkar. Bu biznin konçular. Нелегкий труд покорять пески, и пускай уже сединой виски, и отец, и сын вместе две руки, гордо их зовут наши карники, и душа у них, как вода чиста. Мечта проста. Людям нужным быть, родину любить и своей семье благо приносить. И в жару, и в зной, не боясь преград, родине служить, там не над наш рад. Козырьком мы все. Katta rahmat. Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Farhod madaniyat saroyiga to'plangan hurmatli ekspertlar, mehmonlar. Avvalambor bizni bugun ko'rsatuvimiz, munosabat ko'rsatuv qo'shiq bilan boshlangani aslo bejiz emas, chunki yaqindagina nafaqat O'zbekistonda, nafaqat Markaziy Osiyoda, balki dunyoda barmoq bilan sanarli ulkan ishlab korxonalar qatoriga kiruvchi Navoiy kon-metallurgiya kombinatining tashkil etilganligiga 65 yil to'lganligi munosabati bilan bayram tadbirlari o'tdi va bu tadbirlar hozir korxonalarda davom etmoqda. Hozirgi qo'shig'imizni muallifi xonanda Janahmetov Serijon O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoniga muvofiq Navoiy kon-metallurgiya kombinati jamg'armasi davlat muassasasining Navoiy hududiy boshqarmasi Farhod madaniyat saroyi yakkaxon xonandasi do'stlik ordeni bilan mukofotlandi. Qutlab qo'yamiz. Biz ko'rsatuvimiz davomida bir guruh fidoilar,
Endi men o'zim ma'lumot bilan tanishib hayratda qoldim. Xol Muhammad 50 ming odam 40 mingdan ortiq turli millat vakillarini birlashtirgan bu ulkan jamoa dunyodagi eng martabali o'rinlardan birida turadi. Demak, bugungi munosabat ko'rsatuvi mana shu ulkan salohiyatli kombinatning bugungi faoliyatiga erishgan yutuqlariga va belgilangan zarvorli vazifalarga bağışlardı. Merhamet, başla birsayız. Assalamu alaikum. Mutlu zeka, hoş gelipsiz. Navoiy şehrimizge, kombinatımızge. Bana hazır yaxşı takitlediyiz. Navoiy Metallurgiya kombinatı, Respublikamızın fahri. Bu nafakat Respublikamızdı. Belki o zengin ben takitle ötkendi. Bu cahondaki, bugün gündeki en yirik uşa altın işlep çıkarıcı kampanyalar ortası da 4. onda duradı. Bu bitti karsa çayıp koyayım. Gurur bağışlayın. Bu dünya boyuyla. Dünya boyuyla. Bunu yan bilip fakirler işte organışımız gerek. Bir nesan takipte ötmek için ben. Bana şu 65 yıllık tarih. Bu tarihte orası da işin arasında var. Doğru. Lekin bu cereyonda, bana şu 65 yıl devamında kombinat erişken yutukları mamlakatimiz tarixiga, kombinat tarixiga biz zarhal harflarini yozilyapti. Ayniqsa keyingi paytdagi erishgan yutuqlarimiz. Shu yerda bir narsaga bir ozgina chekinmoqchiman. Ya'ni Navoiy metallurgiya kombinati 1958-yilda mazza Qizilqum sahrosida odam yursa oyog'i, qush yursa qanoti kuyadigan bir sahroda konlarning topilishi, oltin konlarning topilishi natijasida tashkil topdi. Bu tashkil topilgandan keyingi faoliyati mana bugun 65 yil bo'pti. Bu juda katta jasorat. Bu yerdagi insonlarning fidoiyligi, bu yerdagi insonlarning mana shu mehri, bu yerdagi insonlarning katta tajribasi mana bugun shunday yutuqlarga erishimizga olib keldi. Bu albatta bu kombinatimiz uchun katta faxr, katta bir g'urur. Yana bitta narsani ta'kid etmoqchiman. Mana shu bayram 17-chi mana shu 65 yıllık bayramımız arafasında yani cari yılının 17. noyabr günü kombinat tarihiga yana bir zarqal harflar yazıldı. Çünkü muhtaram prezidentimizning kombinat jamoasiga tabrigi bütün jamoamizni, bütün o'sha 50 ming ishlayotgan ishchi, rahbar, mutaxassis, muhandislarimizni yana bir ko'nglini ko'tardi. Bu prezidentimizning kombinat jamoasiga bo'lgan e'tibori, e'tirofi va bundan bütün jamoamiz juda bir faxrlandi. Bu juda bir katta bir bizlarga taassurot qoldirdi. Çünkü bu tabrikda ham muhtaram prezidentimiz o'sha konchilarning mehnatini, ularni qilayotgan ishlarini alohida ta'kidlab o'tganligi biz uchun, mana shu bütün jamoamiz uchun katta bir sharaf. Buni alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. Endi mana ma'lumotlar bilan tanishib chiqdim. Endi bayram kunlari tabiiyki odam ko'tarinki ruhda gapiradi, lekin amaliy natijalar ham har qanday odamni tan olishga, mushohada qilishga majbur qiladi. 2016-yilga nisbatan oltin ishlab chiqarish hajmi 25%. Bu 4dan 1 bu. Hali aytdik-ku, 1 tonna rudadan 3 gramgacha oltin olinar ekan. Bu yerda gap katta raqamlar haqida ketyapti. Kumush esa 46%ga oshgani, siz hozir aytdingiz-ku, siz zarhal harflar bilan yozib qo'yadi deganga bir jonli misol bo'ladi-da. Buni mana shu jamoamizning olib borayotgan mashaqqatli mehnati. Bu o'sha prezidentimizda yaratib berayotgan bizlarga sharoitlari, e'tibori qilayotgan mana shu mana bu investitsion dasturlarning amalga oshirishi bu bo'ldi. Bu o'z-o'zidan bo'layotgan yo'q. Bu albatta buning tagida katta jasorat yotibdi, mashaqqatli mehnat yotibdi. Bu mehnat mana shu konchilarimizni olib borayotgan ishlari bu bo'yicha mana davramizda o'zimizda mutaxassislarimiz qatnashyapti. Ular degan ham davom ettirishlari mumkin masalan. Endi bularni har birini hech bir mubolag'asiz zamonamiz qahramoni desak bo'ladi. Albatta, zamonamiz qahramoni. 60 gradislik jaziramada ham, Muruntovda qishda 50 gradislik sovuqda ham bular faoliyat olib borayotganini mana o'zim bir necha bor guvohi bo'lganman. Xo'sh, endi so'z navbatini o'zingiz menga yordam bersangiz. Mana shu Qudus aka keyingi yillardagi o'sha kombinatni erishgan katta yutuqlarda bu o'sha bizdagi investitsion loyihalarning amalga oshirilishi bo'ldi. Mana o'sha bunda albatta mana Farhod aka
Şahimiz bu da Bahron Marhamat bu kişi şunu eğitim etseler bu doğrusu da. Bu mesela Farhat ki hazır kıskaça reklamamız var. Çünkü bize Navoiy'dan abarsak hem albatta reklamacılar münasebet kursatı için alohida vaqt ajratishimizni so'ragan. Ko'proq tabriklar kelyapti, mani qulog'imga aytib turibdi. Biz bularni bafurja vatandoshlarimiz xursandchiligini, tabriklarni sizga yetkazamiz. Marhamat, O'zbekiston teleradio kanalida qisqacha reklama. Hop, biz canlı efirge kattık, reklama nihayası geyitti. Şimdi biz 25% Lekin ben özüm organıp çıktım. Dünyada ulan hazı aitmeyim ben. Kogan uçta korkanılayım. Ki yenge illerde cüdeyem kıyın. Nima dedi şimdi? Sınav davrıda, osup, tüşüp, osup, tüşüp. Şöyle genisbeta 25% aşkanı. Bu biz anlaşımız lazım. Bugün cüde ülken yutuk 4% degani. Bu nekin özüzden. Vaqtda qiyin sinov davrini boshidan kechirgan 90-yillarda bizga kelganmiz. Mashinalar yo'q payti. Marhamat. Assalomu alaykum. Daraqat juda ham to'g'ri gap aytdingiz. Xudo aka, mana shu 2017-yilning mart oyida Navoiy kon metallurgiya kombinatini kombinatida qimmatbaho metallarni ishlab chiqarishni o'stirish, kengaytirish bo'yicha hurmatli prezidentimizni qarorlari qabul qilingan edi, bu qaror asosida Navoiy kon metallurgiya kombinatida 27 ta investitsion loyiha amalga oshirilishi ko'zda tutilgan bo'lib, bugungi kunda shu 27 ta investitsion loyihadan 23 tasi uje amalga oshirilib, muddatidan 2 yil oldin, demak, to'liq ishga tushirib topshirildi. Misol qilib aytadigan bo'lsam, 5-chi zavod 6-chi zavod, 7-chi zavod hamda 2-chi gidrometallurgiya zavodining 2-chi navbati ishga tushirildi. Buning natijasida, demak, ishlab chiqarish quvvatlari oshirildi. Jumladan, demak, 2-chi zavodda 12 million tonna ruda qayta ishlab chiqarish, demak, o'zlashtirildi. 12 million tonna. Bu 2-chi zavodimizni. Da. Bu 2-chi gidrometallurgiya zavodimizni 2-chi navbati. 5-chi zavodimiz yiliga 5 million tonna, 6-chi zavodimiz yiliga demak 4 million tonna, 7-chi zavodimiz yiliga 15 million tonna rudani qayta ishlash quvvatlari ishga tushirildi. 15 mingga yaqin demak ishchi o'rinlari yaratildi. O'zingiz boya ta'kidlab o'tdingiz, mana demak oltin ishlab chiqarish 25%ga, kumush ishlab chiqarish 46%ga, uran ishlab chiqarish 20%ga oshirildi. Bu albatta juda katta yutuq, katta natija. Bu yerda eng e'tiborlisi shundaki, demak, mana shu bunyodkorlik ishlari hammasi o'zimizning jamoamiz, o'zimizning quruvchilarimiz, o'zimizning mutaxassislarimiz ishtirokida amalga oshirildi. Undan tashqari mana shu investitsiyalar ham deganda bunga ham aniqlik kiritaydi, ko'pliklar buni haligi nima deydi? Şunu özümüz deganingizda bunu bir endi özümüz masalan osha qoziq qoqishdan to ishga tushurgancha bo'lgan jarayonni hammasini shu Navoiy kon metallurgiya kombinatining o'zini quruvchilari, o'zini mutaxassislari amalga oshirdi. Milliy kadrlar. Milliy kadrlar o'zimizning kadrlarimiz. Yana shu narsa bir e'tiborlishki, demak, shu 4 ta zavodimizda qo'llanilgan barcha mashinalar, uskunalar o'zimizning kombinatimizni tarkibidagi korxonalar tomonidan ishlab chiqildi. Mana Navoiy mashinasozlik zavodi, demak, bizda yana bir qancha ta'mirlash, demak, bo'linmalari bor, avtomatlashtirish, elektrika, demak, xizmatlari bor. Bularning xizmatlari juda ham katta bo'ldi. Oldin masalan, agar olib kelinadigan narsani olib qaraydigan bo'lsak, shu 90%dan ortiqchasi chetdan olib kelinardi. Valyutaga. Valyutaga. A bugungi kunda hamma narsa o'zi mahallalashtirildi, o'zgarishtirildi. Nafaqat qurilishda o'zi, balkim o'sha qurilishda ishlatiladigan zavodda texnologik jarayonlarda qo'llaniladigan jihozlar ham endi оборудование deymiz endi ko'proq. Yo'q, jihoz. O'rganib qolgan jihoz uskunalar hammasi mana shu o'zimizda ishlab chiqariladi.
Mana bir gün agar Navoiy mashinasozlik zavodini misol qiladigan bo'lsak, uchta yangi sinov olib keldik. O'sha oldin 9 metr diametr bo'lgan masalan tegirmonlarni sotib oladigan bo'lsak, bugungi kunda hammasini o'sha o'zimiz shu narsani mahalliylashtirib, asvoit qildik. Bu degani, demak, mahalliylashtirish, endi agar kelajakda masalan qilmoqchi bo'lsak, deyarli 100% o'sha mahalliylashtirib, o'zimiz o'sha mustaqil demak, ishlab chiqarish quvvatlarini ham jihozlarni qurib, ham qurilishini qilib, hammasini amalga oshirish imkoniyatlarimiz juda katta bo'ldi. Bunga albatta birinchi navbatda shu hurmatli prezidentimizga o'zimizni chuqur minnatdorligimizni bildiramiz, chunki bizga shu sharoitni yaratib berdilar, shunga imkoniyat qilib berdilar, shunga o'zlari bosh-qosh bo'ldilar. Umuman olganda, mana shu har bitta loyihadan o'sha xabardor edilar, hammasini masalan so'rab turganlar, shuning uchun kombinat rahbariyati ham mutaxassislar ham hammasi juda katta mas'uliyat bilan yondashib, jonbozlik ko'rsatib, mana shu qisqa muddatda 2 yil oldin masalan ishga tushirish bu o'z-o'zidan bo'lib qolmaydi. Albatta. Albatta bunga orqasida katta zahmat, katta chuqur mehnat turibdi. Shuning uchun o'ylaymanki, bundan keyin ham kombinatimizni inoqchiligi, kadrlarning yetakchiligi, salohiyati bundan ham yana ko'proq marralarga erishishga, demak, yetarli deb o'ylayman. Albatta, har qanday beriladigan topshiriqlar ham biz uchun qo'limizdan keladigan ish. Farhod aka, mana Xol Muhammad aka bilan biz tarixni ham o'rgandik. Mani qo'limda shuncha hujjat bor. Mana 5-6 yil oldin hamda bu sohani O'zbekiston mutaxassislari yuksaltirishi juda qiyin. Biz yetkazib berishimiz kerak. Haligi nima deb ehtiyot qismlarini bugun hammasi tan beryapti. Bu juda katta yutuq. Buni idrok qilishimiz kerak-da, chunki bu mahalliy kadrlar, bu juda ham endi 40 ta ortiq millat vakillari o'zimizni. Bu oson bo'lmadi kechayu kunduz. Shu nuqtai nazardan men bir ma'lumotni o'qib qoldim. Birgina Navoiy mashinasozlik zavodida 15 ming turdan ziyod import o'rnini bosadigan mahsulotlar tayyorlangani juda katta raqam. Bu million, balki milliard dollarlarga ham chiqib ketar 15 ming ziyodini olib kelaversangiz pulga. To'g'rimi? Hammasini endi bugun chin yurakdan gapiravering. Bayram kuni. To'g'ri aytadigan bo'lsam, mana shu oxirgi 6 yilda biz salkam 5 milliard dollarlik adashmoqdan. Demak, o'zlashtirdik. 5 milliard dollarlik. Bu bo'lar ekan-ku degan savol ham bo'ladi-da. Albatta. Qoyil. Qoyil, men qoyilman. Jurnalist sifatida qoyilman, tarixchi sifatida siz ham qoyilsiz. Marhamat. Agar ruxsat bersangiz, mana hozir aytib o'tilyapti, Navoiy mashinasozlik zavodi jamoasi nomidan aytmoqchi edim, men o'sha yerda direktor bo'lib ishlayman. Navoiy mashinasozlik zavodida mana haqiqatan ham 15 mingdan ortiq mahsulotlar ishlab chiqarilyapti. Bu mahalliylashtirish, mana bugungi kunda mana hozirgina aytib o'tildi. Mana shu zavodlarni ishlab chiqarilayotgan o'sha yerdagi har bitta uskunalarni o'sha o'zimizda milliy kadrlar o'zimizda yosh mutaxassislarimiz bilan birgalikda qildik shu narsani. Bu juda katta ish. Bu mana shu oxirgi bir 8 yilni ichida juda katta ishlab chiqarishni ko'paytirdik biz. Mana oxirgi bitta katta yutuqlarimizdan bitta aytib o'taman. Bu o'sha madanni maydalab beradigan tegirmon. Bu o'sha biz bu narsani Rossiyadan sotib olardik, Ukrainadan sotib olardik. Mana shu adashmasam juda ulkan bo'lar ekan bu. Juda. Adashmasam diametri 5,5 metr, uzunligi 7,5 metr. Bu narsaga hech qachon xayolimizga kelmagan bu narsani ishlab chiqarishni. Xayolimizga bu men ko'rganman. Bu bu narsani biz shuni mahalliylashtirib 6,5 million dollarlik sotib olinishi kerak bo'lganini biz yarim narxiga qildik. O'zimizda o'sha mahsulotlarimiz bilan. Mana shu boyagi investitsiya dasturida kirgan yana ikkita bizani o'zimizni mashinasozlik zavodimizda ham o'sha loyihada bor edi. Bu narsani biza juda ham mana aytib o'tdilar. Katta bugungi kunda eng oxirgi zamonaviy dastgohlarni olib ketirib o'rnatdik. O'shandan keyin bizani Navoiy mashinasozlik zavodimiz endi bundan keyin og'ir Navoiy og'ir mashinasozlik zavodiga aylandi. Bu O'rta Osiyoda bu zavod boshqa yo'q O'rta Osiyoda. Eng shunaqangi
katta katta uskunalarni ishlab chiqarish, o'sha boyagi tegirmonlar, endi bundan keyin juda katta rejalarimiz bor. Bizani quymachilik seximiz bor. Quymachilik seximizda bunaqa quymachilik sexi juda abyomlari juda katta. Biz unda katta pechka qo'ydik, 25 tonnalik shu paytgacha kichkina pechkalarda endi 25. Bir martani o'ziga 40 tonnadan ortiq bo'lgan detalni quyishimiz mumkin. 40 tonna suyuq metalni eritib quyamiz bu narsaga. Shuncha salohiyat bor ekanda, bir oldim, bir 20 yil oldim men kelganimda zolder bo'lar ekan, toshni kukun unga aylantiradigan, aylantirib shu juda katta muvaffaqiyat sifatida o'sha paytda o'sha muvaffaqiyat. Boya aytdingizki, siz endi o'tmiş qudsa ekan, unaqa desa ham u bizga uchun hech narsa bo'lmay qoldi, u kichkina. Bugungi kunda biz katta katta o'sha nasoslar, katta katta. Undan tashqari biz mashina sozlik zavodimizda biz dastgohlarni ishlab chiqaryapmiz. Dastgohlar bu ham bu juda ham katta o'sha boyagi o'sha o'zimizni chiqarayotgan dastgohlarimiz bugungi kunda o'zimizdan zavodlarimizga boshqa mahsulotlarni ishlab chiqaryapti. O'sha raqamlashganmi, hali chet el stanoklarini ko'ramiz-ku. O'sha stanok deganingiz o'sha dastgoh o'sha narsani o'zimizda ishlab chiqaramiz. Qoyil. Shuni o'zini olib borib qo'yib, undan keyin yana boyagi tegirmonlarga o'sha tog'kon mashinalariga biz detallar ishlab chiqarib juda katta katta ulkan ishlarni qilyapmiz. Juda katta rejalarimiz bor oldinda. Import masalasi qanaqa bo'ldi? Import masalasida juda ham ko'p importdan bugungi kunda hozir ko'rib turyapsiz dunyodagi vaziyatni. Juda ko'p chet ellar kelib biz bilan hamkorlikda ishlashdi. Shuna kelib har kun kelyapti. Mana hozir mana kelishimdan oldin ikkita Koreya kompaniyasidan kelib dastgohni birgalikda ishlab chiqarishni ular nima qildi? Biz o'shani ham rejalashtirdik. Koreya kompaniyasini dastgohlarini birgalikda endi qo'shma korxona birgalikda ishlab chiqarish niyatimiz bor shunaqa. Endi sizga yana bitta savolim bo'ladi. Endi mana muhtaram teletomoshabinlardan tabriklar kelyapti. Biz ko'rsatuvimizni oxirroqda o'qib beramiz. 15 ming ishchi o'rin, bu respublika uchun ham juda katta ko'rsatkich. 15 ming turdan ziyod import o'rnini bosadigan mahsulotlar. Endi ba'zan teletomoshabinlar jurnalistlar hayajonga berilganini har xil tanqid qiladi-da. Lekin siz aytingiz 5-6 milliard dollar, bunga shunday befarq bo'lishimizni o'zi mutlaqo mumkin emas. Marhamat, demak muloqotimiz davom etadi. Bularni endi zamirida bu zamonamiz qahramonlari desak ham menimcha albatta bu podsaka bu ana zamonaviy ishga tushirayotgan yangi texnologiya jihozlangan zavodlarni yoshlar boshqaryapti. Bu yoshlar shijoatli, bu yoshlar bilimli, bu yoshlar tajribali. Mana shulardan bittasi mana Asqarjon Zakirov 4-chi gidrometallurgiya zavodining direktori, yosh, mana yosh Zarmetandagimi? Zarmetandagi. Bir payt juda og'ir ahvolda edi u ham, lekin to'g'risini aytdi. Bir payt og'iroq. Bugun esa mana zamonaviy direktorni yosh yigitlarni boshqaratgan bizlar uchun katta g'urur. Marhamat. Endi mana yuqorida aniq to'g'ri gaplar aytildi. Zarmetanda haqiqatan shu 4-chi sonli gidrometallurgiya ishga tushganiga ko'p bo'lgani yo'q. Tarix uchun bu juda qisqa muddat. Bor yo'g'i 13 yil. Lekin 13 yil davomida agar bugungi kunni oladigan bo'lsak, ana shu janubiy kon boshqarmasi bo'yicha 5800 dan ortiq ishchi xodim mehnat qilib, qisqa qilib aytganda qora ko'zlarni oilasi tinch. Qoyil. Shu yerda mehnat qiladi, oylik oladi. Olgan oylik ana shu rivojlanishga, ijtimoiy, iqtisodiy hayotiga, bu shahar o'zida ko'rinadi. Shaharda rivojlanish juda tez, shiddat bilan kichkina posyolka, endi posyolka deymiz, endi posyolka bugungi kunda shahar darajasiga yetdi. Oldin aholi punkti bo'lgan bo'lsa, hozir ikkita mahalla fuqarolar yig'iniga bo'lindi, chunki bitta aholi punkti sifatida faoliyat yuritish qiyin bo'lib qoldi, chunki odam ko'p. Zavodni o'zini oladigan bo'lsak, mana 1 million 800 loyihaviy quvvat o'zi zavodniki. Bugungi kunda 2 million tonnadan oshiq qayta ishlash imkoniga ega. Ikkita kondan kelgan xomashyoni qayta ishlab olingan mahsulot bugungi kunda nafaqat kombinat, balki butun respublikani iqtisodiy mustahkamligiga hissa qo'shyapti. Endi boya yuqorida juda aniq to'g'ri gap bo'ldi. Oxirgi 5 yil, 6 yilda o'zgarish sezildimi? Albatta. Oxirgi 5-6 yilda
prezidentimizni boshchiligida qilingan ana shu kon metallurgiya sohasiga berilgan e'tibor, yoshlarga berilgan e'tibor buni biz zavodda yaqqol ko'rish mumkin. Sababi oddiy misol ajratib olish koeffitsenti. Ya'ni kelayotgan xomashyodan madan deylik, tojinsidan boy aytganingizdek grammlarini aytdingiz-ku, ana shuni ajratib olish koeffitsenti. Ko'pchilik o'ylaydi, buni kavlab olsa ichidan tuproqni ichidan oltin chiqadi deb o'ylashar ekanda. Mashaqqatda u. Lekin ana shu uni qazib olishi o'zi bir mashaqqat. Toshda endi u. Xuddi shunaqa. Tosh, tosh. Juda qattiq tosh bo'lar ekan. Uni olib kelib qayta ishlagandan keyin uni tarkibidan o'sha bizga kerakli foydali komponentni ajratib olishda ana shu koeffitsentni bor yo'g'i 1%ga ko'tarish katta narsa. Biz bugungi kunda oxirgi 5 yilda bu ko'rsatkichni 1.5%ga oshirdik. Endi ko'pchilikka 1%, 1.5% erish tuyulishi mumkin. Uni pul qiymatiga aylantirsak, 1 yil davomida o'sha xomashyo, ya'ni o'sha madan miqdori o'zgarmaydi. Lekin 1 yilda qo'shimcha 4 million dollardan oshiq qo'shimcha foyda degan. Ya'ni shu zavod bor yo'g'i 1% ko'tarilish evaziga 4 million dollar. Yangi texnologiyani joriy qilish evaziga bo'lsa kerak. Bular hammasi mana shu yurtboshimiz boshchiligida qabul qilingan qarorlar, ana shu qarorlarning ijrosi bo'yicha kombinatimiz miqyosida tashlangan katta-katta qadamlar, ratsionalizatorlik, innovatsion g'oyalarni joriy qilish, bu yoshlarni qo'llab-quvvatlash, ularga muhit yaratib berish, sharoit yaratib berishi bergan mevalaridan biri bor yo'g'i. Bunday hosila, bunday mevani biz juda ko'p misol keltirishimiz mumkin. Bu oddiygina bittagina zavodda. Biz hozir shu yil o'zida 4 ta zavod qo'shdik deb aytamiz, ishga tushirdik deb aytamiz. Shuning uchun o'ylaymanki, ana shu yurtboshimiz tomonidan kometallurgiya sanoati, jumladan kombinatimizga ajratilayotgan, berilayotgan e'tiborni bemalol oddiygina misollarda keltira olamiz. Bu katta narsa, haqiqatan katta narsa. Katta rahmat. Men boya Serjonning qo'shig'ini eshitib etim jimirlab ketdi-da. Shu odam shunaqa qo'shiqlarni Alisher aka sog'inib qopdi-da. Vatan, mehnat, fidoilik. Mana hozir shu yosh yigitga havasim kelib turibdi. Bu juda katta odam endi, zavodning direktori, tillashlab chiqaradi. Lekin o'sha shunaqa odamlarni topib, men endi hazillashdim. Kimni tanishi deb endi eskicha hazil ham bo'ladi-da, mana qarang. Bu iqtidori bilan hayotni ko'rsatib qo'yibdi. Haligi bitta cho'pni bu yerdan olib, bu yerga qo'ymasdan hayotdan sal hayot haqida gapirib yuradiganlarni men sizni oldingizga xizmat safariga, sayohatga yuboraman. Yoshlarning kayfiyati qanday? Endi aytyapti-ku yoshlar qani, endi bizning davrimiz keldi deb. Yoshlarga e'tibori kombinat tuzilmalarining ichida yosh mutaxassislar, yosh rahbarlar soni juda ko'p. Siz hozir endi e'tiborni menga qaratib aytdingiz-ku, lekin men kabi yoshlar yonib turgan, qalbida olov, o't porlab turgan, oldiga toshni tashlasangiz, qo'li bilan maydalab tashlaydigan yoshlar soni juda ko'p. Katta rahmat. Yurtboshimiz ana shunday yoshlarni birontasini be'tibor qoldirayotgani yo'q. Oddiygina misol, mana kecha bayramda kutmovdim, juda katta e'tirof, bu butun jamoamizga berilgan e'tirof, shuhrat medali bilan taqdirlandim. Albatta. Bu berilayotgan e'tiborni bir kichkinagina zarrasi. Bunday e'tibor, bunday berilayotgan e'tirof, bunday imkoniyatlar, sharoitlar kombinat miqyosidagi yoshlar umum respublika bo'yicha yoshlarga ham o'rnak bo'la oladi, ham ularning qalbida yangidan yangi umid hosil qila oladigan yoshlar deb hisoblayman. Katta rahmat. Endi yana bitta vazifa qo'yilganda, endi mana keyingi 5 yil, 7 yil deb endi faxr bilan aytyapmiz-da. Lekin bu ulkan o'zgarishlarga oldin poydevor qo'yildi, oldin huquqiy asos yaratiladi. Farmonlar, qarorlar, eski illatlarni, byurokratiyani bartaraf etadigan yuzlab farmon va qarorlar asos bo'ladi. Keyin ilk poydevor qo'yiladi. Mana endi Xudoga shukr shu yangi O'zbekiston deymiz-ku. Mana sizni timsolingizda siz aytgan salohiyatimiz timsolida qadr oslayapti. Endi mana shuning uchun bizga sizga o'xshagan yuzlab, minglab, millionlab yangi mutaxassislar kerak. Buning uchun endi zamonaviy oliy ta'lim muassasalari kerak. Buning uchun boyagi Yaponiyaga borib kelgan, xizmat safariga borib kelgan do'stimiz bilan hazillashdik.
Shunga o'xshagan fidoi mutaxassislar kerak. Keyingi yillarda bu borada qilinayotgan ishlar bor. Hamma eshiklar ochilyapti. Ochinglar ustlar, o'qisin bolalar, marhamat. Assalomu alaykum. Xudo saqa haqiqatan mana shu yerda juda ham to'g'ri ta'kidlandi. Mana bu Navoiy kon metallurgiya kombinatini katta-katta loyihalar o'zlashtiribdi. Katta Navoiy mashinasi aksiyamiz aytdilarki, Zarmetan konida ishlab chiqilgan katta-katta o'sha konchilar, metallurglar mana shular uchun alohida bir kadrlar tayyorlash masalasi biz uchun juda ham bir yaqin faxr. Bu universitetimiz hozirgi kunda 9000 nafar talaba o'qiydi, ilgari 2000 nafar talaba bo'lgan. Mana bu ham bitta natija. Ha, universitet 4 barobardan ham ko'p. Ha, universitetimizda 9ta kafedra, ya'ni 9ta ta'lim yo'nalishi bo'lgan bo'lsa, bakalavr, hozirgi kunda kelib 20 ta bu bakalavr ta'lim yo'nalishi bo'ldi. Magistraturada 14ta ta'lim mutaxassisligi magistratura bo'yicha. Hozirgi kunda biz universitetimizda istiqbolli reja ishlab chiqilgan, istiqbolli reja bu asosan Navoiy kon metallurgiya kombinatini muammolariga qaratilgan ilmiy tadqiqotlarni olib borish uchun har yili o'tgan yili 45 nafar tadqiqotchimiz doktorlik dissertatsiya himoyasini qilgan bo'lsa, hozir kunga kelib 50 nafar. Qoyil. 50 nafar. Bular hammasi Navoiy kon metallurgiya kombinatini ya'ni hamkorlik integratsiyasi olib borilyapti. Shu ishlarni tijoratlashtirish maqsadida hozirgi kunda 27ta xo'jalik shartnomamiz bor. Bu ilmiy tadqiqot ishi bu 20 milliarddan ziyod. 20 milliard so'mdan ziyod. Buni ilmiy tadqiqotlarni bajarib, bu amaliyotga joriy qilib kelmoqda. Shu munosabat bilan bizda universitetimizda xalqaro, ya'ni standartlarga dasturlarni yangilash bo'yicha biz Buyuk Britaniyaning Cambridge universiteti bilan loyihamiz bor. Bitta loyihamizni tugatdik, ikkinchi loyihamiz 198 ming funt sterlingi bo'yicha o'zi bajarayapmiz. Bu Cavendish laboratoriyasida joylashgan. Buyuk Britaniyaning hozir kunda bir tadqiqotchimiz Buyuk Britaniyada 27 noyabr kuni borib o'sha ilmiy tadqiqotlarni bajaradi. Bundan tashqari Chili Katolik universiteti, Ispaniyaning Madrid Politexnika universiteti, bundan tashqari biz Koreyani bir qator universitetlari bilan hamkorlik qilib o'zimizni fan dasturi, o'quv rejalarimizni shularni universitetlarni bazasida tayyorlab biz yangilab kadrlarni tayyorlash bo'yicha ishlab chiqdik va hozirgi kunda kadrlarni tayyorlab kelmoqda biz. Endi qarang, bu yerda bitta narsada bunga ham savollar paydo bo'ladi. Endi kimdir biladi, kimdir bilmaydi buni ham. Hozir sizlarga akademik erkinlik berildi. To'g'ri shunday. Oldingiday bitta vazirlik belgilab berardi, hozir hech qayerga chiqmaysan. 50 yil oldin berilgan narsa turadi. Sa o'zingiz ham ichda. Hozir endi mana sizlarga erkinlik berilyapti. Kengayish, xususiy oliy ta'lim muassasasi. Siz hozir Cambridge deysiz, Ispaniya, Chili deyapsiz. Shu davlatimiz o'quv dasturlari ham o'sha darajada tuzilyaptimi? Hozir o'zimizda demoqchiman-da. Mana siz faoliyat olib borayotgan oliy ta'lim muassasasida biz yaqinda mana kecha kunida biz Xitoy konchilik universiteti bilan muzokara o'tkazdik. Shu muzokarada ikkita o'quv rejani tuzishga kelishdik. Bir tomondan agar bir semestrda Xitoy konchilik universiteti tuzib bersa, ikkinchi semestrda Navoiy davlat konchilik texnologiya universiteti tuzib beradi. Hammamizga ma'lumki, Xitoy dunyoda 300 eng yuqori oltin qazib olish bo'yicha yuqori o'rinlarda turadigan, u yerda ham kadrlar tayyorlanishi masalalari bo'yicha biz ikkita integratsiya, ikkita universitet bilan shu o'zimizga asos, negiz sifatida qoldik. Bu yerda ta'kidlab o'tib ketmoqchi edimku, 2016 yilda mana shu Navoiy kon metallurgiya kombinati tomonidan bizga 6 million dollar AQSh dollarida laboratoriya jihozlarimizni sotib olib berdilar. Biz bundan mamnunmiz. Yaqin orada mana bu sotib oldik. Bu 1 million 300 ming dollarga yangi mikroskop. Bu o'rta 1 million 300 ming dollarda. Aytish oson buni, lekin bu Markaziy Osiyoda yagona. Mana shu mikroskopda biz universitetda ilmiy tadqiqotni tijoratlashtirish evaziga ya'ni qo'shimcha mablag' topishimiz mumkin. Ana shu yerda biz kadrlar tayyorlaymiz.
ilmiy markaz tuzish, ilmiy markaz loyihasi o'zi ishlab chiqilgan. Yaqinda ana shu universitetimizga ilmiy markazni tuzganimizdan keyin ishlab chiqarish xodimlari, ilmiy tadqiqot muassasalari, oliy ta'lim muassasalari bu yerda mana shu yosh kadrlar kerak. Yosh kadrlarni chet oliy ta'lim muassasalariga malaka oshirish, stajirovka o'tish bo'yicha buni ham qilib olganmiz. Yilida xudusaga bizda oliy ta'lim muassasamizda shu yil o'zida 37 nafar o'qituvchimiz chet elda stajirovka va malaka oshirib qaytdi. Yaponiyaning Akita universiteti bilan loyihamiz bor. Shu yerda 2 nafar talabamiz akademik mobillik deydi. Bu 6 oy o'qiydigan semestrida o'sha Yaponiya Akita universitetiga o'qidida biz o'shani o'qigan fanlarini universitetimizga qabul qilib, keyin yana davom ettirishga katta rahmat, omad. Mana shu berilayotgan imkoniyatlardan foydalanish kerak. Xo'sh, endi hozir O'zbekiston teleradio kanalida yana reklama ko'rsatuvimiz juda ko'pchilik kuzatib boryapti. Menimcha reklama beruvchilarning ham sizlarni kombinatga qiziqishi ortayapti. Biz umid qilamizki, hamkorligimiz bardavom bo'ladi. Marhamat. Xo'p, reklama nihoyasiga yetdi. Biz endi yana bir bor eslatib o'tamiz. O'zi Farhod madaniyat saroyi bu afsonaviy joy. Bu yerda juda nima deydi, tarixi ham juda qiziqarli voqealarga boy. Bu yerdan juda ko'p madaniyat xodimlari mana Serjonga o'xshagan bariton dedi-ku, buni endi Alisher aka tushunadi, biz uncha tushunmaymiz. Bizaga endi nazarimizda haqiqiy erkaklarning ovozi bo'ladi-ku, devorlar titrab ketadigan. Bularga ham juda katta rahmat. Endi eng muhimi mana shu islohotlardan, raqamlardan ko'zlangan maqsad xalqimizda hayot farovon bo'lsin. Ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlam, kombinat, shunday salohiyatli kombinat tomonidan qanday qo'llab-quvvatlanyapti? Keyin sizdan iltimos qilaman, boya ham aytdim, kombinat rivojlanyapti, kombinat qudratli. Lekin tadbirkorlikni rivojlantirishga qanaqasilar yordam beryapsizlar? Chunki ular ham ma'lum ma'noda raqobatchida sizlarga, ularni rivojlantirish masalasi qo'yilyapti. Mana shu keng ko'lamli Navoiyni oldin endi aytishardi, bu sahro qo'ynidagi mo'jiza deb. Bu endi juda ham bir mana shu o'ziga mos bir maskanga aylanib boryapti. Xolmuhammad aka, so'z navbatini kimga beraylik? Qudiz aka, mana shu mo'jizani yaratayotgani mana shu insonlar. To'g'ri. Mana shu insonlarni aql zakovati, bilimi, tajribasi. Yana bitta narsani ta'kidlovchi kerakki, bu zamonaviy zavodlar hammasi raqamlashtirilgan, avtomatlashtirilgan. Bularni ham o'zimizni kadrlar qilyapti. Mana shu davramizda bugun mana shu kadrlarni bittasi mana Bahriddin o'tiribdi. Marhamat, shunga so'z bersak, bu sohada ishlarni. Marhamat. Assalomu alaykum. Qudus aka, mana yuqorida bizning Navoiy kommentariy kombinatda yaxshi-yaxshi so'zlar eshitdik. Bizlar albatta yoshlar, men yosh sifatida bu g'ururlanaman, faxrlanaman. Mana bugungi, mana hozirgi jonli efirimiz ham bu raqamlashtirishni bir yangi bosqichi. Mana hozir efirda o'tirib bizni butun xalqimiz ko'rib o'tiribdi. Mana shu respublikamizda bugun mana axborot texnologiyalarini raqamlashtirishni rivojlantirishni yangi bosqichi desam adashmayman. Chunki mana har yilgi raqamlashtirish indeksida respublikamiz yuqori o'rinlarni zabt etib boryapti. Albatta bu bizlarga faxr, g'urur. Mana shu raqamlashtirish va axborot kommunikatsiya sohalari mutaxassisi sifatida bugun baralla aytmoqchimanki, buni negizida mana shu muhtaram yurtboshimizni mana shu bizlarga mana shu raqamlashtirishni rivojlantirish bo'yicha bir qancha chiqarayotgan qarorlari, farmonlari yordam beryapti. Albatta Navoiy kon metallurgiya kombinati ham mana shu raqamlashtirishni rivojlantirish bo'yicha mana oxirgi 5 yilda xo'jalik organlari, xo'jalik tashkilotlaridan mana yuqori o'rinlar, ya'ni birinchi o'rinni respublika bo'yicha egallab kelmoqda. Albatta bizlarning maqsadimiz endi
mana shu raqamlashtirishni Navoiy kometallurgiya kombinatida rivojlantirish bo'yicha jahon tashkilotlari, rivojlangan tashkilotlarga tenglashtirib, kerak bo'lsa ulardan o'tkazish. Va men bugun raqamlashtirishni Navoiy kometallurgiya kombinatida misollar sifatida keltirmoqchiman. Sababi mana konlarimizda, zavodlarimizda raqamlashtirish bugun juda ham jadallik bilan rivojlanyapti. Sababi bizlar mana muhtaram prezidentimizning 357-162 axborot kommunikatsiya texnologiyalarini rivojlantirish bo'yicha 10 ta loyiha bo'yicha hamda bizlar mana bu yil raqamli strategiya Navoiy kommunikatsiya kombinati raqamli strategiyasini ishlab chiqib va o'zimizga mana 2030 yilgacha 12 ta yo'nalish, ya'ni 70 dan ortiq loyihalarni ustida ish olib boryapmiz. Bu albatta nima uchun? Bu albatta mana shu ishchilarimizni ishini yengillashtirish, ishini osonlashtirish va ishlab chiqarishda har xil bo'layotgan omillarni kamaytirish va eng asosiysi mana shu bugun mana xodimlarimizdan oldidan bir minutga yoki yarim soatga mana kompyuter yoki telefon o'chib qolsa, keyin ko'rasiz mana qanday noqulayliklarni sezishini. Chunki bugun har bitta xodimimiz o'zi ruhan anglagan holatda mana bu axborot kommunikatsiya texnologiyalariga o'zi kirib, o'zi ustida ishlab, nafaqat IT mutaxassislari, balki barcha mana shu kombinat xodimlari faol mana shu raqamlashtirishni rivojlantirish bo'yicha qatnashmoqda. Albatta, men misollar sifatida aytmoqchi edim, mana shu konlarimizni rivojlantirishda mana shu og'ir yuk tashuvchi avtosamosvallarimizni avtomatlashtirilishi, ya'ni qancha madanni olib chiqilishi, qancha yoqilg'i moylash mahsulotlarini sarflanishi, hammasi mana shular elektron holatga keltirilib, ya'ni raqamlashtirilib, bu albatta ishchi xodimlarimizning nazorati va ularni boshqarishiga juda ham katta qulayliklar yaratilmoqda. Va endi zamonaviy tilda aytganda onlayn deymiz. Onlayn boshqaruvi bugungi kunda xodimlarimizni rahbar va mutaxassislarimizni juda ham keng ko'lamda foydalanib kelinmoqda. Mana chet ellarda ko'ramiz endi. Hozir men nazarimda men ko'rganda shunaqa narsalarga o'zim ham guvoh bo'ldim. Sizga o'xshagan yosh kadrlar o'tiribdi. Mana shunaqa oq ko'ynak, qora kostyumda i kompyuter orqali boshqaryapti-da hammasini. Albatta. Haliga o'sha raqamlashtirish shu qadarki, mashina qayerga ketdi, nima bo'ldi, 1 kilo ham madan to'kilib ketishi mumkin emas ekan. Shuni sizlar nimani evaziga joriy qilyapsiz? U texnologiya olib kelinyaptimi yo yoshlarimiz o'zi ishlab chiqaryaptimi? Albatta, Qudus aka, bu yerda endi asosiy shu qurilmalarni sotib olinadi. Endi u qurilmalar ham albatta hozir mahalliylashtirilmoqda. Albatta. Albatta mahalliylashtirib va ana shu to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, dasturlar, mana bu dasturiy mahsulot deymiz, programmalarimizni albatta mana shu yoshlarimiz, mana bu kombinatda bizlarni o'zimizda 50 dan ziyod dasturchilarimiz bor. Ana. O'zlari dasturlarni yaratib, mana shu foydalanishga topshiryapmiz. Albatta, har bitta mana shu yerda o'tirgan, mana shu ko'p minglik jamoamiz mana shu dasturiy mahsulotlardan bugun keng foydalanib kelmoqda. Men albatta mana shu zavodlarimizni raqamlashtirishda mana sun'iy intellektlarni mana hozir Vohtagaga bermoqchiman. Bu kishi davom ettirsin. Gidrometallurgiya zavodlarimizni raqamlashtirish bo'yicha. Marhamat. Endi sizdan bitta iltimos bo'ladi. Keyingi paytlarda sun'iy intellekt degan narsa ibora ko'p ishlatilyapti. Ba'zi birlar hatto xavotirdi ham, bu o'zi nima deb shuni bir tushuntirib, bu demak bora-bora hammasini shu texnika boshqaradimi degan fikrga ham kelyapmiz. Marhamat. Shunga o'xshash. Rahmat so'z berganingiz uchun. Avvalambor hammaga salom. Men mana Farhod Shoyimovich ta'kidlab o'tdilar, 4 ta gidrometallurgik zavod oxirgi 5 yilda qurildi. Bu 4 ta gidrometallurgik zavod to'liq hammasi raqamlashtirildi. Endi raqamlashtirildi deganda nima? Haqiqatan ham siz aytayapsiz, mana Bahriddin aytayapti, sun'iy intellekt yildan yilga kirib kelyapti o'zimizga. Bu siz hozir tasavvur qila olmaymiz, chunki sun'iy intellekt hozirgi kunda juda katta foyda beryapti.
inson omilini zavoddan kamaytiryapti. Ya'ni nima degani? Bu degani yomon narsa emas bu. Aytaylik 24 soat zavod ishlaydi. To'xtamaydi ekan. To'xtamaydi. Sikl постоянно ishlab turadi. Inson qarab turish kerak, charchaydi. O'zi charchaydi. Yo, bir joyga applikatsiya qiladi. To'g'ri, to'g'ri. A, raqamli texnologiya 24 soatdan 1 sekund ham ko'z yummaydi. Uxlagisi kelmaydi. Qoyil. Oylik ber demaydi. Har bitta omilni mana zavodlarda olsak, mana 5-chi gidrometallurgiya zavodiga 6000 dan ortiq faktor omillar bor. O'shalarni kontrol qilib turadi va yana boshqaradi. Boshqaradi. Endi qo'shimcha qilib Jahongir akaga aytsak, ana Jahongir akamiz bizda katta tegirmonni ishlab chiqardi. Uni avtomatlashtirishni biz o'zimiz qilamiz. O'zimiz. Yam katta pul aslida chet eldan olib kelsangiz. Ha, dasturiy ta'minot hozirgi dunyo miqyosida daje shunday holatlar bor. Bitta dastur milliardlab turadi, to'g'ri aytasiz. Daje o'sha uskunadan ko'p naqda turishi mumkin, sabab unda sun'iy intellekt bu. Yana nima demoqchiman? Mana o'sha katta melnitsa. Tegirmon. Uni 30-40dan ko'proq temperaturni parametrlari bor. Ya'ni elektrodvigatelni temperaturni parametri, podshipniklarni temperaturni parametri. Undan tashqari boshqa faktorlar ham bor. O'sha faktorlarni biz misol uchun o'lchov vositalari bilan o'lchab, sun'iy intellektga kiritamiz. Ya'ni sun'iy intellekt nem aytgancha o'zimizda bolalar, o'zimizda programmistlar, dasturchilar dasturlab o'sha sun'iy intellektga kiritib kontrol olib boradi. Bundan keyin kontrol olib bo'lgandan keyin agarda omil oshsa yoki pasaysa inson emas, o'sha dastur kerakli yo'nalishga yo ko'paytiradi yo kamaytiradi. Va shu holatda zavodni ishlab chiqarish sifatini oshiradi. Energiya tejamkorlikka olib keladi. Undan tashqari xavfsizligini ham oshiradi. Voy, tisku uxlab qolmaydi. Qaniyasina, shunday xuddi shunday. Biror nima xato qilmaydi u. Avtomatda ishlaydi, ishlaydi. Endi shunga bitta savol, qanaqa shu men hozir hayron qolyapman. O'zim ham bu faoliyat bilan tanishman, hamma joylarga borib chiqqanman. Yana tanıştık, avtomatlaşken, boyasız aytganda, maşina qayerda yuribdi, odam qayerda yuribdi. Endi nafas olganimizgacha qarab turarkan. Rahmat. Doğru. Shu o'zimizni yigitlar shuni qilayotganiga ba'zan ko'pchilik haligi jarayonlardan bizga o'xshagan bexabarroq odamlar u yerga hamma kiravermas ekan. Salgina bir nahot o'zimizni yigitlar shuni endi uni Amerikada yaratadi. Singapurda yaratadi, Xitoyda yaratadi, shubhasiz o'sha siz aytgan dasturlar milliard dollar turadi. Bitta sotib olasiz, ketdi shu bilan ishlayveradi. Shunga men juda ham xursand bo'ldim, o'zimizni yigitlar. Shunga ham ikki og'iz aytib boshqalarga ibrat bo'lsin. Haqiqatan ham to'g'ri aytasiz, Xitoyda, Amerikada, Silikon Vodolinada, Yevropada uchta joyda haqiqatan ham shunday elektronika ishlab chiqariladi, kontrollerlar ishlab chiqariladi. Lekin dasturiy ta'minotda ichidagi texnologik jarayonni faqat bizani o'zimizda dasturchilar qilib biladi. Ular bizga mana o'sha elektron qurilmani vositani bersa, biz uni ichidagi dasturni o'zimiz yaratamiz, chunki texnologik jarayon bizaniki. Bizdan boshqa hech kim yaxshi bilmaydi texnologik jarayon, o'zimizda texnologik jarayon. Shuning uchun именно shu dasturchilar, o'zimizda dasturchilar, yana bir narsani aytmoqchiman, o'sha dasturchilar bizani o'zimizda universitetda bakalavr, magistr tugatib kelgan studentlar ishlab hozir mana shunaqacha natija beryapti. Qoyil. Xo'p, endi yana bitta savol. Birinchidan, endi menimcha dasturchilar ham munosib taqdirlansa kerak. Mana mayli uni so'ramayman, lekin o'zingizda haqiqatan to'g'ri aytdingiz, esiz. Yo'q, chunki bo'lmasa ular ham ularning ham xaridori ko'p. To'g'ri.
Endi mana o'zim misolimda aytaman, men misol uchun ana shu 65 yillik munosabati bilan Shuhrat medali bilan taqdirlandim. Men bu bilan nima demoqchiman? O'zim mani nomimdan har bitta dasturchi, har bitta shu yo'nalish bo'yicha ishlab turgan mutaxassislarni mehnati deb hisoblayman. Katta rahmat. Yana bitta savol endi yoshlar haqida, yoshlar bilan suhbatlashki, ayollarga so'z navbatini beramiz. Mana shunday rivojlangan mamlakatlarda inson bilimi bo'lsa, mehnatsevar bo'lsa bo'ldi, hamma eshiklar ochiq. To'g'rimi noto'g'ri? Mana sizga hozir shunaqa. Men shu kombinatda ham shu narsani sizni misolingizda, yosh direktorni timsolida, dasturchilar timsolida shubhasiz shuni guvohi bo'ldim, chunki u bir tanish bilish bilan endi eskichasiga birovni olib kirib dastur chiqib qo'yganingiz bilan u ishlanmaydi-da, u tushunmaydi. Bu narsa juda bir ibrat bo'ladigan darajada yo'lga qo'yilibdi. Men yoshlar juda ham intilyapti-da, bizga shunaqa imkoniyat berilyapti. Shuni mustahkamlab qo'ysak. Rahmat. Qarang, dasturchi o'zidan o'zi haqiqatdan ham paydo bo'lmaydi. Dasturchi bo'lish uchun kamida 5 yil shu jarayonda yurish kerak. Bu degani bitta programmani bilish emas. Bu jarayon, texnologiya jarayonini bilish kerak, tushunish kerak. Shuning uchun mana o'zimizda hozirgi yoshlar haqiqatdan ham etapma-etap kelib, ishlab turib, sekin-sekin injener bo'lib, undan keyin ya'ni bilimi bo'lmasa foydasi yo'q. Yo'q, to'g'ri. Chunki siz aytgandek jarayon murakkab. Xo'p, endi albatta gapirsak gap ko'p, lekin ayollarimizga so'z bermasak keyin bilmadim. Gap ketib qoldi, ruxsat bersangiz. Siz ham yoshsiz. Yo'q, mana kombinatimizda mana oliy ta'lim muassasasi bitiruvchilari kelyapti. Mana dasturchilar haqida so'z berildi. Mana kombinatimiz yoshlar kengashi raisi Sanjar Abdullayev turibdilar. Kombinatimizga oliy ta'lim muassasasini bitirib kelgandan keyin ham u yoshlarimiz o'z ustida ishlaydi. Buning uchun kombinat ma'muriyati kasaba uyushmasi bilan birgalikda har yili an'anaviy ravishda yilning eng yosh mutaxassisi ko'rik tanlovi e'lon qilamiz. Xolis. Bu tanlov 12 ta yo'nalishda bo'ladi. Mana biri dasturchi, konchi, metallurg, energetik va hokazo sportchi, madaniyat xodimi. Mana shu yo'nalishlarda mana shu g'olib bo'lgan o'sha kombinatimizni mutaxassislari tomonidan o'sha komissiya tuziladi-da, eng yaxshi mutaxassis tanlab olinadi va ushbu mutaxassislarimiz mana shu konkurs g'oliblari kadrlar zaxirasiga qo'yiladi kombinatimizda va kelgusida mana shu yosh mutaxassislarimizni keyin kelgusida qaysidir o'z yo'nalishida qaysidir rahbarlikka yoki o'sha injener texnik xodimligiga o'tkazishga bu katta yordam beradi. Mana yoshlar yetakchisi shu o'rinda Sanjar Abdullayevich davom ettirsalar gapimni. Rahmat, albatta. Bitta izoh qo'shib ketay. Bu tarixni mana aka bilan biz bilamiz. Bir paytlar mahalliy mutaxassislar o'zimizda, endi O'zbekiston xalqi 40 dan oldin millat shu yerda yashayapti, ishlayapti, hozir ham barmoq bilan sanarli bo'lganda hozir shu 50 ming atrofida bo'libdi-da. Bu yerda o'zi hamma mutaxassisligi Caterpillar, Euclid degan mashina, mana shu uydan ham baland, uni boshqarish menimcha juda ham murakkab bo'lsa kerak. Marhamat do'stim. Otabek Mamarximovichning so'zlariga qo'shimcha qilgan holda, o'sha bir yoshlarni, iqtidorli, istiqbolli yoshlarni aniqlashda, ularni shu qo'llab-quvvatlashda, demak, bitta tanlovda aytib o'tdilar. Undan tashqari bizda o'sha innovatsiya yo'nalish bo'yicha katta-katta loyihalarni aniqlashda, yoshlarning salohiyatini oshirishda shu yilning eng yaxshi innovatsion g'oyasi, saratnazar takliflari kabi tanlovlarimiz bor. Bu ham o'zining samarasini bermoqda. Bu bo'yicha albatta innovatsion bo'lim bilan hamkorlikda, kasaba uyushmasi bilan hamkorlikda bu narsalarni amalga oshirmoqda biz. Endi yana shu narsani ta'kidlab o'tmoqchimanki, demak, mana shu yurt boshimiz tomonidan mana shu yoshlarga yaratib berilayotgan shu imtiyozlar, imkoniyatlar va qo'llab-quvvatlov natijasida shu kombinatimizda, demak, yoshlar yetakchilar kengashi tashkil etildi. Undan tashqari boshlang'ich tashkilotlar ham mavjud.
6'da alohida shtatga ega yetakchilar bo'lsa, bo'linmalarda 95 nafardan ortiq boshlang'ich tashkil yetakchilari bor. Ular asosan mana shu yoshlarni, muammolarini, ularni xohish istaklarini, ularni shu iqtidorlarini ro'yobga chiqarishda bir ko'prik vazifasini bajaradi desam mubolag'a bo'lmaydi. Endi yoshlar tashabbus bilan eng mas'uliyatli sohalarni nima deydi, dadil kirib borib qo'lga olish vaqti keldi. Sizlarga mana shuncha sharoit yaratilyapti ekan. Endi bitta ma'lumotni o'qib qoldim. Endi bayram bo'lgandan keyin bayram bo'lsin-da, to'g'rimi? Xo'sh, Birlashgan Millatlar Tashkiloti Butunjahon intellektual mulk tashkilotining eng yaxshi ixtirochi oltin medali, shundan 5 nafari O'zbekiston Respublikasining fan va texnika sohasida birinchi darajali davlat mukofotiga sazovor bo'ldilar. 12 nafar kombinat olim va mutaxassislari shunga bir izoh talab. Domla, bu juda katta ko'rsatkich. Marhamat. Endi Birlashgan Millatlar Tashkilotigacha kombinatni davrug'i yetib boribdi-da, demak. Albatta, to'g'ri aytasiz. Assalomu alaykum. Hozir yuqorida aytib o'tganingizdek, 2017 yil kombinatda yaratilgan ixtiro uchun bir qator mutaxassislarimiz butun dunyo intellektual mulk bu tashkilotda 156 davlat a'zo. O'shlarning ichida yilning eng yaxshi ixtirosi mukofotini olgan. Aynan shu ixtironi davomi, o'sha ixtironi amalga oshirib, keyinchalik ishga tushirib, ish jarayoniga qo'shganimizdan keyin yana bir guruh mutaxassislarimiz xalqaro patentni qo'lga kiritishdi. Ana endi shu to'g'risida men qisqagina sizlarga gapirib beray. Bu juda muhim. Yuqorida siz aytib o'tdingiz, 1 tonna rudada 3 gram. Siz juda ko'proq raqamda aytvordingiz. 3 gramga boradigan rudalarimiz juda kam hozirgi kunda. Yildan yilga karyerlarimiz chuqurlashib ketyapti. Yildan yilga, demak, o'sha tarkiblar kamayib ketyapti. Qolaversa rudani tarkibi murakkablashib boryapti. Ana shunda eng murakkab tarkibli ruda bizi Uchquduqdagi 3-chi gidrometallurgiya zavodida ishlaydi. Ana o'sha gidrometallurgiya zavodi 2008 yildan boshlab sulfitli murakkab rudalarni ishlab boshlaganda boyagi Asqarjon aytgan ajratib olish darajasi bor yo'g'i 48.8% tashkil qilgan. Ana endi boyagi aytib o'tgan patentlar, bundan tashqari bir nechta ixtirolarni o'sha yerda jalb qilib ishga tushirganlik hisobiga bugungi kunda 81% dan oshdi o'sha koeffitsientimiz. 81% dan oshdi. Buni endi tasavvur qilaverasiz, agar o'sha 1 tonna rudada siz aytgan 3 gram bo'lganda ham hozirgi kunda kombinatda ishlab chiqarayotgan oltinni bir necha 10 tonnalab. Endi tasavvur qiling, qanchalik bu ishni, qanchalik hajmni amalga oshirish kerak. Bu geologiyadan tortib tog' ishlari, zavodlarda qayta ishlash va oxiri o'sha quyma darajada yonbi sifatda olishgacha bo'lgan. Albatta, bunga innovatsiya yondashuvisiz amalga oshirish mumkin emas. Mana ko'rib turilgan raqamlarni mana tahlil qiladigan bo'lsak, buni hammasi qo'shimcha nima deydi, erishilgan muvaffaqiyatlar qo'shimcha quvvatlar hisobiga emas, bir qismi qo'shimcha quvvatlar hisobiga bo'lsa, albatta mutaxassislarimizni o'zlarini ustida doimiy ishlashi. Vot. Mana bizlar o'tgan yili Chili, Braziliya davlatlariga xizmat safarida bo'lib keldik. Mutaxassislar bilan muloqotda bo'ldik. Men o'ylamayman, juda ular kuchli bilar ekan bizlardan deb. Bizlarda hech kam joylarimiz yo'q. Ayrim joylar, ayrim yo'nalishlar bo'yicha bizlar ularga ustunlik ham qiladigan holatlar bo'ldi. Shuncha men o'ylaymanki, mana kombinatimizdagi yoshlar, kirib kelayotgan, shiddat bilan kirib kelayotgan yoshlar albatta kombinat salohiyatini bundan ham yuqoriga ko'taradi. Ishonaman men bunga. Bitta savol esingizda bo'lsa, shu 16 yilda oxirida dekabrda davlatimiz rahbari olimlar bilan uchrashib, akademiklar bilan, sizlar bizlarning faxrimiz, sizlar bu bitmas tuganmas bilim manbai,
Lekin sizlarning ishlanmalaring ham o'zini amaliy samarasini berib, bularni ishlanmasi davlatga foyda keltirish kerak va bular ham kashfiyot egasi sifatida manfaatdor bo'lish kerak de. Endi bular bir juda katta-katta moddiy manfaat ko'rish kerak. Shu nuqtai nazardan mana siz shuncha aytdingiz, shuncha eng yaxshi ixtirochi. Buni moddiy jihatdan ham olimlarimiz rag'batlantiryaptimi? Rag'batlantirilyaptimi? Albatta. Bular o'sha yaratgan ishlariga qarab ratsionalizatorlik taklifi bu odatda yoshlarda, vot pastki qatlamdagi zvenolarda amalga oshiradi. Ratsionalizatsiya taklifi albatta amalga oshirilgandan keyin bir yil davomida qancha samara keltirdi. O'shandan ma'lum miqdori mukofot sifatida beriladi. Bu har bitta mutaxassisni ertaga yana o'zini ustida ishlab yana o'zini bilimini oshirishga, mana shunaqangi takliflar bilan chiqishga, atrofidagilar jalb qilishga juda ham katta bu nima deydi, stimul bo'ladi, motivatsiya. Motivatsiya beradi. Endi men o'zim guvohi bo'ldim, mana sizga o'xshagan olimlar bu konmetallurgiya kombinatini ilmiy tadqiqot instituti ekanda bular. Chet elda shunaqa bo'ladi-ku, qoshida bular endi shunaqangi eng zo'r tavsiyalar beradigan bu tahsinga munosib. Katta rahmat domla, bir alohida bu to'g'risida ham ko'rsatuv qilamiz. Chunki mana Navoiy konmetallurgiya kombinati bilan biz hozir shunaqa bir qo'shma loyiha tuzayapmiz. Nimaga? Navoiy konmetallurgiya kombinati davlat byudjetini shakllanishiga juda katta hissa qo'shayapti. Buni bilgan biladi, mutaxassislar biladi. Keyin soliqni ham juda salmoqli qismini bizani hayotimiz oladigan oyligimiz, mudofamiz, ijtimoiy yordam, bularni hammasi davlat byudjetidan bunga ham juda katta yordam beryapti. Biz bu xayrli ishlarni doimo qo'llab quvvatlaymiz va buni targ'ib qilamiz. Katta rahmat domla. Xotin-qizlarga navbat. Uzr endi erkaklar butun yukni bo'yniga olishdi. Assalomu alaykum. Shu o'rinda yurtboshimizni yoshlarga qaratilayotgan imkoniyatlari, imtiyozlari, qo'llab-quvvatlashi natijasida bugun Navoiy konmetallurgiya kombinatining 800 nafardan ortiq ishchi xodimlari, yoshlari respublikamizning nufuzli muassasalarida tahsil olayotganligi, malaka oshirayotganligi, kasbga tayyorlanganligini albatta alohida e'tirof etishimiz kerak. Bundan tashqari 20 nafardan ortiq ishchi xodimlarimiz xorijning nufuzli muassasalarida, Janubiy Koreyaning Aju universitetida, Yevropaning Luxemburg biznes maktablarida va bir qancha nufuzli muassasalarda bugun malaka oshirmoqdalar. Eng quvonarlisi, bularning barchasi kombinat hisobida amalga oshirilmoqda. Bu esa ishchi xodimlarni ishga bo'lgan shijoatini oshirishga hamda ishga bo'lgan stimulini oshirishga xizmat qiladi deb hisoblayman. Qudus aka, bilasizmi, bugun o'zingiz yuqorida aytdingiz, bayram davom etyapti dedingiz. Fursatdan foydalanib shuni yana alohida aytmoqchi edim. Bugun mana shu munosabat ko'rsatuvida nafaqat konchilar, nafaqat dasturchilar, balki kombinatning ijodkor yoshlari, ijodga tashna yoshlari ham ishtirok etishmoqda. Agar ruxsat bersangiz, fursatdan foydalanib mana shunday tinch yurtda yashayotganligimizdan faxrlanib, yurt ifxori nomli o'z ijodimdan bir namuna aytib bersam. Bu gullar chamanzor naqadar xushbo'y. Xush orom bag'ishlar yurakka, tanga. Bir yonda daraxtlar cho'zib tursa bo'y, oshirar mehrimni ona vatanga. Bu yerlar Navoiy o'sgan diyordir. Bulbullar turganda zog'lar qo'nmagay, ajdodlarim ruhi men uchun yordir, ular xotirasi aslo so'nmagay. Ey yurtim, hayotda onamsan o'zing, sen ko'zim qarosi sajdagoh yerim, shahnozman bag'ringda chaqmoq yulduzing, senga bag'ishladim bu yozgan she'rim. Rahmat. Katta rahmat. Endi e'tibor hech qachon e'tirofsiz qolmaydi. Endi vaqt oz, lekin savollar ko'p. Biz endi doim respublikada diqqat bilan kuzatib boramiz. Navoiyda juda katta yashil iqtisodiyot bo'yicha loyihalar amalga oshirilyapti. Quyosh energiyasi, shamol tegirmonlari, keyin yana
bu yerde aeroport yo'lida 100 gektarlab joylarda ulkan iqtisodiy zonalar bu juda katta o'zgarishlarda bunu kep ko'rmasdan turib gapirish mumkin emas. Hali quyosh nima deydi parragi deymizmi tegirmoni u a shamol tegirmoni uni odam qarasa u tasavvur qilib bo'lmasa ekanda uni balandligi. Mana shular haqida bir muhtaram yurtdoshlarimizga do'stim navbat sizga endi. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, davra ishtirokchilari. Tejamkorlik ham esdan chiqmasin-da, o'zim tayt tejamkorlik yotibdi. Albatta. Bugungi kunda kombinatimizda 4 mingdan ziyod energetika xodimlari faoliyat yuritib kelmoqda. Ularning barchasi mana shu kombinatimizni energiya ta'minoti sohasida rivojiga o'zining hissalarini qo'shib kelmoqda. Bugungi kunda davlatimiz rahbari boshchiligida boshlab berilgan keng siyosatlar aynan qayta tiklanuvchi energiya manbalariga bo'lgan ehtiyojlar energiyaga bo'lgan talabni qayta tiklanuvchi energiya manbalari hisobidan qoplashga e'tibor juda keng qaratilmoqda. Kombinatimizda mana kuni kecha aytishimiz mumkin, mana yilimiz yakunlanyapti. Shu davrda mana shu yilning hisobidan 1.5 megavatt quyosh fotoelektr stansiyalari ishga tushirildi. Bu o'z navbatida kombinatimizda joylashgan ma'muriy binolarni elektr energiyasi bu energiyasiga bo'lgan ehtiyojning 50%ini quyosh nuridan qoplashga erishildi. Shuning bilan bir qatorda kombinatimizda quyosh suv isitish moslamalarini ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan, o'zlashtirilgan. Buning natijasida ushbu yilda jami hammasi bo'lib 4993 dona quyosh suv isitgichlari ishga tushirildi va kelgusi yil yoz mavsumidan boshlab kombinatimizning hamma obyektlaridagi obyektlarini issiq suv bilan ta'minlash 100% qayta tiklanuvchi energiya manbalari hisobidan qoplanishiga erishildi. Bilasizmi, kombinat deganda bizlar ba'zida ulkan bir binoni tasavvur qilamizda, lekin bu 10 minglab kilometrni qamrab olgan 100 minglab inshootlar desak ham bu juda katta deganda, haligi bir necha kilometr davom etadi bitta haligi aylanadigan bittaligi nima deydi sexni o'zida. Albatta xuddi. Shuning uchun bu juda katta yutuq deb o'ylayman. Mana so'nggi 5 yillikda kombinatimizning elektr energiyasiga bo'lgan talabi 1.4 barobarga oshdi. Bugungi kunda soatlik quvvat 550 megavatni tashkil etdi. To'g'ri. Bu kichkina masala emas. Va bu yo'lda energiya tejamkorlikka ham alohida e'tibor qaratilib, har birtamiz energiya tejasimiz kerakligini chuqur his qilamiz. Katta rahmat. Endi 1.5 soat ham ba'zan yetmay qoladi. Katta rahmat. Mana ko'pchilik so'rayapti, teletomoshabinlar, bu yosh bolalar kelib o'tiribdi. Bular asli yosh bo'lishiga qaramay, menimcha bular chempion bular juda chempionlarimiz bular. Mana Otabek Mamazi, marhamat. Bu bular bularni yosh bolalarni o'tirgizib qo'yibsiz. Bular nima deyapti? Bular zamonamiz qahri Farhod aka. O' bular bizga qila olmaydigan ishni qilib qo'yibdi. Albatta, mana sport bo'yicha mana shu ko'rsatuv davomida mutaxassislarimiz mana shu kombinatimiz bugungi kunda qiladigan ishlar yuzasidan ko'p yangiliklarni, fikrlarni bildirdilar. Albatta, mana shu yangi quriladigan zavodlar hammasi umuman olganda qayerda ijtimoiy adolat bo'lsa, o'sha yerda mana siz yuqorida aytdingiz 40 nafardan ziyod millat vakillari ishlayotgan kombinatimiz bir yoqadan bo'sh chiqaryapti, chunki kombinatimizda ijtimoiy adolat mavjud. Kombinatimizda mana yoshlar to'g'risida ko'p gap bo'ldi. Nafaqat yoshlarimiz, bugungi kunda kombinatimizda umuman mana shu ishchi xodimlari, ularning oila a'zolari, ularning farzandlariga jon kuydiradigan mana shu kombinatimizda jamoa shartnomasi mavjud. Mana shu jamoa shartnomasida ish beruvchi tomonidan ishchi xodimlarga beriladigan imtiyozlari, nafaqat xodimga, uning oila a'zolari hamda farzandlariga beriladigan imtiyozlar. Bugungi kunda ishchi xodimlarimiz bemalol o'z ish o'rinlarida ishlab kelyapti, chunki ularning farzandlari
o'sha maktabdan keyin shug'ullanadigan, ya'ni boradigan madaniyat saroylari, sport saroylari mavjud. Mana bu madaniyat sport saroylarida bugungi kunda mana shu yosh farzandlarimiz turli xil to'garaklarda ishtirok etyapti. Sport to'garaklarida, madaniyat to'garaklarida mana o'zingiz guvohi bo'lib turibsiz. Mana shu yosh yigit-qizlarimiz bugungi kunda mana shu yuqori natijalar ko'rsatib, nafaqat respublikamizda, Osiyoda bo'ladigan o'yinlarda, jahon chempionatlarida ishtirok etib mana shu sovrinli o'rinlarga. Qaysi sohada mana jajjizalog'i? Sport, sport degan so'z beraylik endi hozir. Bir o'zi haqida gapirib bersin, mikrofonimiz qani? Marhamat. Bularni murabbiy ham shu yerda bormi? Marhamat, marhamat. Bularni o'zingiz tanishtir do'stim. Tanishtir. Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Ezozbek Mahmudov. Men shaxmat bo'yicha to'garakka qatnaganman 5 yoshimda. Men Osiyo chempioni, O'zbekiston sovrindorlariga aylandim. Buning uchun meni shaxmatga qo'shgan ota-onamga, ustozimga, oilamga katta rahmat aytib qo'ymoqchiman. Osiyo chempioni. Qoyil endi. Osiyoda tengi yo'q deganimmi yo men adashib? Aman shaxmatim 5 yoshdan boshlaganman. 4 yildan beri shaxmat o'ynayman. 3 karra O'zbekiston chempioniman. Mana endi nifor. Katta rahmat. Katta rahmat. O'zi avvalambor assalomu alaykum. Marhamat. Men ismim Nilufar Mahmudova. Men O'zbekistondan 9 marta birinchi o'rinni olganman. G'arbiy Osiyodan mutlaq chempion bo'lganman. Osiyodan 3-o'ringa qo'lga kiritganman. Bu uchun o'zi haqiqiy qahramon bu jajji nabiramiz ham. Assalomu alaykum. Mening ismim Elshodbek, familiyam Esanboyev. Men G'arbiy Osiyo chempionatida 2 va 3-o'rinni olganman. Katta rahmat, katta rahmat. Endi bu yerda badiiy gimnastika bo'lgan qizlarimizni ham bir qutlab qo'yaylik. Keyin ko'rsatuvimizning yakuniy qismiga o'tamiz. Bir qizlarimizni ham bir tabriklab qo'yaylik. Assalomu alaykum. Men Jurakova Marjona, badiiy gimnastika bilan 4 yoshimdan buyon shug'ullanaman. Men Fransiya, Italiya, Moskva, Qozog'iston, Kirgiziya, Dubay, Tursiya musobaqalarida faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritganman va O'zbekiston bayrog'ini baland cho'qqilarga ko'tarib Navoiy metallurgiya kombinati hisobidan borib katta rahmat bildirmoqchiman. Katta rahmat. Endi bularni hammasini bilib turibsizki, kombinat qo'llab-quvvatlayapti. Bugungi kundada avvalambor mana shu yurtboshimiz birinchi navbatda mana shu sportchilarimiz, yoshlarimizni qo'llab-quvvatlashi, albatta kombinatimiz rahbari Quvon Sanoqulovni ham qo'llab-quvvatlashi natijasida mana shunday yoshlarimiz yutuqlarga erishyapti. Bu agar ruxsat bersangiz mana yoshlar haqida ko'p gapirdik. Bugungi kunda faxriylarimiz bor. Faxriylarimiz, kombinat faxriylari bugungi kunda 15 ming tani tashkil etadi. Xabarlarimiz bor 2021 yilda muhtaram yurtboshimiz tomonidan mana shu O'zbekiston Respublikasi konchilik va metallurgiya sanoati faxriylar kengashi ham tashkil etildi. Mana shu kengashni Navoiy viloyat filiali ham bu. Kombinat ma'muriyati kasaba uyushmasi hamda mana shu faxriylar kengashi bilan birga biz mana shu faxriylarimizni ham holidan xabar olib turamiz. Bitta masala chetda qopti, men uzr so'rayman. Bu geologiyaga alohida e'tibor. Ustoz, davlatimiz rahbari endi bo'ldi, yurish kerak. Shuncha miskonali O'zbekistondagi zaxiralar har xil bo'ladi endi o'zimizning ichidamiz chiqqan. Men Navoiydagi 150 yilga yetadigani aniqlangan ekan. Undan uyog'iga ham hali olimimiz aytgandan chiqarilgan narsalardan yana qumlarni ham oltinga aylantirish texnologiyasi paydo bo'lishi shuning uchun sizdan uzr so'rayman. Marhamat. Konchilik sohasi albatta
geologiya qidiruv ishlaridan boshlanadi, bu hammamizga ma'lum. Bugungi kunda g'arbiy O'zbekistonda 70 ta oshiq yirik konlar, yirik o'rta masshtabli, kichik masshtabli konlar topilgan bo'lib, shulardan 50 tasi bu Navoiy kon metallurgiya kombinati tasarrufida. Bu ochilmaganlar, yangilari. Bu konlarning ichida Bruntau singari ulkan, yirik jahonda hali eng oldin o'rinlarda turadigan konlardan konlar sifatida, agar bu konlarning umumiy soni 4 ta deb oladigan bo'lsak, bu Janubiy Afrikadagi Witwatersrand strand koni, Hindistondagi konlar va Avstraliyadagi Olimpik dam konlari bo'ladigan bo'lsa, bu shular shu konlar bilan bir o'rinda turadigan. Endi bugungi kunda kelib mana kombinatimiz shu geologiya sohasini rivojlantirish bilan borasida, masalan hozirgacha ya'ni bajargan zaxira o'stirish planlari Muruntau bo'yicha 2 milliard tonnadan oshiqroq. Endi bu hali 4-chi ochirit. 4-chi ochiritni tugatib 5-chi ochirit ishlari. Endi bundan keyin 6-chi etap boshlanadi. O'zlashtirish ishlari bor. Va chuqurlikda bu yerda qazilgan haligi burg'ulash burg'ulash stanoklar bilan qazilgan skvashnalarda 3500 metrgacha mana shu madanlarning tarqalish zonalari aniqlangan. Endi bundan tashqari mana 2016 yildan boshlab mana hozir suhbatdoshlarimiz juda yaxshi aytib o'tishdi. 4 ta yangi zavod. 4 ta gidrometallurgiya zavodi. Bu 5-chi, 6-chi, 7-chi zavodlari ochildi. Endi bundan tashqari haliga uyumlab ishqorga o'tkazish, eritmaga o'tkazish sexi. Mana bularni ham mineral xom ashyosini bazasini yaratish bu kombinat geologlariga davlatimiz prezidentimizni 116 son haligi farmoniga asosan 27 iyulda chiqarilgan tog' kon sanoati va geologiya sohasini rivojlantirish sohasiga bag'ishlangan farmoniga asosan bizni endi mana Navoiy kon metallurgiya kombinati shu zaxira o'stirish planlarini endi shartnoma asosida bajaryapti. Bunda Gospod endi qarangki 1.5 soat ham o'tib ketibdi. Biz hali tizimli ko'rsatuvlar qilamiz. Endi siz boshlab berdingiz Xolmohammad aka. Bir siz davom ettirdingiz shu ko'rsatuvimizga bir mantiqiy yakun yasasak-da endi vaqt belgilangan, vaqtimiz nihoyasiga yetyapti. Marhamat. Haqiqatan bugungi tadbirimiz juda bir yaxshi o'tdi. Qudiz aka, sizga rahmat. Navoiy kon metallurgiya kombinati mamlakatimiz sanoatining bayroqdori. Bu yerda mana insonlar mehnat qilyapti. Shijoat bilan mehnat qilyapti. Bu yoshlar bugun kombinatning asosiy kuchi yoshlar bo'lyapti. Kombinat nafaqat ishlab chiqarish, balki mana shu hududdagi insonlarning hayoti bilan bog'liq bo'lgan masalalar ham katta e'tibor berilayotganligi, madaniyat saroylari, oromgohlar, sog'liqni saqlash sohasida qilayotgan ishlarni bilan faxrlansak arziydi. Bu kombinat mana shu davlatimiz rahbar qo'ygan vazifalarni bundan keyin ham oldiga qo'ygan vazifalarni to'liq bajaradi. Chunki bu yerda bir ahil jamoa bor. Bu yerda bir shijoatli yoshlar bor. Bu yoshlar bilan, bu jamoa bilan har qanday marrani bosib o'tishga tayyormiz. Katta rahmat. Endi mana dunyodagi vaziyatni ko'rib turibmiz. Ziddiyatlar, davlatimiz rahbari mana Bakuda xalqaro sammitda mana qatnashib Baku shahrida Birlashgan Millatlar Tashkilotining Markaziy Osiyo iqtisodiyotlari uchun maxsus dasturi birinchi sammitda ishtirok etdi. Shu iqtisodiy masalalar ko'tarildi, hamkorlik masalalari va speka doirasida bu maxsus dastur mintaqaviy hamkorlikni yanada kuchaytirish bo'yicha qator amaliy tashabbuslarni
ilgari surdi. Bu bugün bo'layotgan voqea. Biz albatta bu mavzuga tez kunlarda qaytib buni ham tahlil qilamiz. Endi meni o'zim ham ruhlandim. Chunki amaliy natijalar bor-da. To'g'rimi, noto'g'rimi? Qancha baland gapirsak, qancha faxrlansak aytib arziydigan natijalar bor. Chunki dunyodagi vaziyat, logistikani buzilishi, har xil epidemiyalar ko'p mamlakatlarning iqtisodiyotini orqaga surib tashadi. Ko'plari depsinib qolayapti. Iloyo ular ham tezroq rivojlansin, ular ham bizaga hamkor. Shu nuqtai nazardan Navoiy kon-metallurgiya kombinatini keyingi yillarda erishgan yutuqlari, amaliy natijalari bu haqiqatda ham bu kombinat mamlakatimiz iqtisodiyotida driver ekanligini isbotlab turibdi. Biz sizga omad va muvaffaqiyatlar tilaymiz. Endi bayram davom etyapti dedim. Men o'zim bugun aylandik, o'tgan gal kelganda ham bayram siz aytgandek kecha-yu kunduz tom ma'noda qahramonona mehnat bilan davom etyapti. Bu yerda jarayon to'xtamas ekan. Hozir endi vaqt topib kelganlaringiz uchun sizlarga rahmat.